İctimai tarmoq kuzatuvchilari, aziz narpayliklar. Bugun Narpay tumanida aholini uy-joy bilan ta'minlash borasida amalga oshirayotgan ishlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 11 martdagi bozor tamoyillariga asoslangan ipoteka kreditlarini ajratish orqali aholini uy-joy bilan ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PF 6186-sonli farmoniga asosan Narpay tumanida Narpay massivi hududidan 2021 yilda jami 5ta bir podyezdli 5 qavatli har biri 20 ta xonadondan iborat bo'lgan jami 100 ta xonadon 5ta uy joyimiz o'z egalariga topshirildi. Hozirgi kunda Narpay tumanida 2022 yil hamda 2023 yillarda jami 6ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan jami 12ta ko'p qavatli uy joylar qurish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda qurilish ishlari olib borilmoqda. Hamda ushbu ko'p qavatli uy-joylar qurish natijasida 468 ta uy-joyga muhtoj aholi vakillarining uy-joy bilan ta'minlashga erishish maqsadimiz bor. Ular Narpay massividan Intergrob Narpay MCG tomonidan 5ta 5 qavatli jami 147 ta xonadondan iborat uy-joy qurilyapti. Bitta uy-joyimiz o'zi tayyor bo'lib qoldi topshirishga. Bundan tashqari Nog'orxona mahallasi hududida Narpay Samstroy xususiy korxonasi tomonidan 2ta 5 qavatli jami 57ta xonadondan iborat uy-joylar qurilmoqda. Ushbu tadbirkorimiz tomonidan ham bitta uy-joyni qurib bitkazilgan, ikkinchisida ham qurilish ishlari jadal olib borilmoqda. Shuningdek, Alisher Navoiy mahallasi hududidan Kattaqo'rg'on qurilish sifat MCG tomonidan 2ta 5 qavatli jami 112ta xonadondan iborat uy-joylar qurilishi boshlangan. Bundan tashqari Tinchlik mahallasi hududidan tadbirkor Xudoyberdiyev Javohir To'ra'oğlu tomonidan 1ta 7 qavatli jami 60ta xonadondan iborat ko'p qavatli uy-joylar qurilmoqda. Shuningdek, Narpay massivi hududidan Zarafshon KTCK korxonasi tomonidan 1ta 5 qavatli 20ta xonadondan iborat uy-joylar qurish uchun auksion orqali yer maydoni sotib olingan. Bugungi kunda yer tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari Islomobod mahallasi hududida Tolib Karbanov xususiy korxonasi tomonidan 2ta 7 qavatli 72ta xonadondan iborat uy-joylar qurish ishlari boshlanmoqda. Hurmatli narpayliklar, mana shu ko'p qavatli uy-joylarimiz qurib bitkazilgandan so'ng buni bir qismini subsidiya asosida berish choralari ham ko'rilyapti. Bo'lsa to'liq bitgandan so'ng mana shu uy-joylardan olib turib bemalol uy-joyga muhtoj aholimiz bundan to'g'ri foydalanishi mumkinligini ma'lum qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.